Assalomu alaykum. Namangaliklar kanalida Fursat informatsion dasturi. Siz bilan studiya mikrofonlari qarshisida men Maqnur Erkinjonova. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, bugun dasturimizda Namangan shahrida mashinalar cheklovi yana tiklandi. Do'stlik buyum bozori 16-iyundan o'z ish faoliyatini boshladi. Avazbek Olimov madaniyatsizlik qilgani uchun uzr so'radi. Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov yangi institutga rektor bo'ldi. Ichki ishlar bo'limining yana yangi qiynog'i ijtimoiy tarmoqlarda ommalashmoqda. Chet el raqamlardan kelgan qo'ng'iroqlarga javob bermang. Ular hisobingizdagi mablag'ni yechib olishi mumkin. Shu va shunga o'xshash tezkor xabarlar Namanganliklar kanalida. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Endi esa batafsil. Namangan viloyati yo'l patrul xizmati jin safarvarlik guruhi katta inspektori Dolim Husnuddin Namangan viloyati qizil hududiga o'tganligi sababli yana postlar tashkil etilib, postlarda karantinga karantin qoidalari bo'yicha ishlar tashkil etilishni boshlandi. Hozirda yo'lovchilarga tushuntirishlar olib borilib, o'sha ertalab soat 6:00 dan 10:00 gacha harakatlanishni, 10:00 dan 17:00 ga qadar ko'chaga chiqmasdan transport vositasini shahar hududiga kirgizmaslikni tushuntirishlarni olib boryapmiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarorlariga asosan Namangan shahar do'stlik savdo kompleksi 15-16 iyundan o'z faoliyatini boshladi. Boshlashimizga sabab karantin talablariga 100% javob berganligi hisobiga olib nazarga tutib faoliyat boshlandi. Agarda karantin qoidalarini buziladigan bo'lsa, ichki ishlar, Namangan shahar hokimligi, davlat sanitariya epidemiologiya xodimlari tomonidan Davlat soliq inspeksiyasi tomonidan kelib, qaytadan faoliyat to'xtatishlari mumkin. Bozorga mana ko'rib turibsizlar, kirish chiqish darvozalariga Milliy gvardiyadan, davlat sanitariya epidemiologiya xodimlaridan mutaxassis qo'yilgan, kirgan fuqarolarni, tadbirkorlarni haroratini o'lchatib, kiritilyapti ro'yxatdan o'tkazilyapti hammasi. Agarda 37 gradusdan baland bo'lsa, xolasini fuqaro, xolasini tadbirkor bo'lsa, shu zahoti 0103 ga telefon orqali murojaat qilinadi. Tez yordamni chaqiriladi, shu yer o'zida ko'rsatiladi. Hozir bozorda 7 ta umumiy darvoza bor, shundan faqatgina bitta mana shu darvozamiz faoliyat ko'rsatyapti. Ish faoliyati ertalab 8 dan kechki payt 6 gacha. Mana shu do'stlik savdo kompleksining rahbari Ishondilar Shurajon bo'laman. Assalomu alaykum. Siz do'konda qanday karantin qoidalariga rioya qilmoqdasiz? Karantin qoidalariga avvalo masofani saqlayapmiz, kiraverishda xlor tunnellardan o'tyapmiz, dezinfeksiya vositalaridan foydalanyapmiz va savdo faoliyatida asosan plastik qanaqalardan foydalanyapmiz. Xaridorlar bilan o'rtada qancha masofa bor hozirda? Oradolar bilan 2 metr masofamiz bor. Buni o'zib ham qo'yganmiz, ip totib qo'yganmiz oldimizga. 2 metr masofamiz bor. Yo'q, xaridorlar bilan to'sqinlik qilmaydi. Demak, oradagi masofa 2 metr qilganmiz. Har bitta magazinni oldiga mana dezinfeksiya saqlaydigan har bir kirishga qilib tayyorlab turib, shunaqa qilib kirgizam. Hozir 10 lada ochildi. Xudo xolos mana bozorlarim talabga beradigan hamma yo'qlar dezinfeksiya qilib, har bir xaridorlarga maska, qo'llar kiradigan qilib, talabga javob beradigan qilib xudo xolos ish faoliyatimizni yurgizyapmiz. Bog'chiga borganimda avazi. Chunki mashhur. Avazi deyin.
internet saytlarda va ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Avazbek Olimov haqidagi videoga aniqlik kiritildi. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi hamda O'zbek konsert Avazbek Olimovdan tarqalgan video yuzasidan izoh so'radi. Avazbek Olimov haqiqatan ham xunuk holat sodir bo'lganini tan oldi. Yo'l qo'ygan xatosini inkor etmasdan o'z tushuntirish xatida bu holatlar boshqa takrorlanmasligiga va'da berdi. Vazirlik izohida aytilishicha Olimovga qayerda, qay holatda bo'lishdan qat'i nazar, o'zini madaniyat sohasi vakiliga munosib tutish lozimligi uqtirilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti O'zbekiston Respublikasida madaniyat va san'at sohasini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni bilan Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti tashkil etilgani haqida xabar bergan edik. Bugun 16-iyun kuni Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'at institutiga rektor etib tayinlandi. Eslatib o'tamiz, maqom ijrochiligi, xalq musiqasi yo'nalishlari bo'yicha kadrlar tayyorlovchi Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti O'zbekiston Davlat konservatoriyasining O'zbek maqom san'ati fakulteti hamda O'zbekiston Davlat san'ati va madaniyat institutining tegishli ta'lim yo'nalishlari va mutaxassisliklarini negizda tashkil etgandi. Institut Madaniyat vazirligi tizimida kiritilgan. Endilikda Madaniyat vaziri rektorlik faoliyatini ham birgalikda davom ettiradi. Ijtimoiy tarmoqlarda ichki ishlar organi xodimi hamda Milliy gvardiya harbiy xizmatchisi bir fuqaroni majburlab gazelga ortishga uringan tasvirlangan video tarqadi. Videodan ko'rish mumkinki, ichki ishlar xodimi taxminan 18-20 yoshli yigitni gazelga majburan chiqarishga urinmoqda. Biroq yigitcha qarshilik ko'rsatgani sabab ichki ishlar bo'limi xodimi uni yerga yotqizib, bo'ynidan bo'g'a boshlagan. Bu kabi holatni ko'rgan atrofdagilar yordamga kelib, huquq tartibot posbonlaridan bolani qiynamaslikni, nima sababdan bunday qilishayotganini so'rashga tushgan. Shunda ichki ishlar bo'limi xodimi changalidagi yigitning mana maskan bor-ku deya bo'ynidagi tibbiy niqobni ko'rsatganini payqash mumkin. Bir dakika.
Alo. Kim? Kim bu? Ana meni bilan ismi Sama. Assalomu alaykum gruppadagilar. Agar xabar eshitayotgan bo'lsanglar, maksimal darajada tarqatib yuboringlar. Hozirgi paytda men o'zimda bo'lib turgan temada bu 11-dan beri mana shu nomerlardan telefon bo'yapti. 50 ta nomer, 50 xil telefon, nafaqat sizlar telefon qilganingizda, umuman ko'tarsanglar ham pulingizni yechib olishyapti. 4 kunda 500 mingdan oshiq pulimni yechib olishdi. Ehtiyot bo'linglar prosta. Eng xavflisi plus 24 ekan, men o'zim tekshirib ko'rdim. Maksimal darajada tarqatib yuboringlar, iloji bo'lsa. Adashib qolmanglar bunaqa narsalarga. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Biz bilan qoling, o'zingizni ehtiyot qiling. Audio Jungle.